Mana bugun 2025 yil 25 iyun. Irga Lamarka 2 million 200 ming rubl ekan bir donasi. Mana ko'rdinglarmi? Mana Irga Lamarka 2 million 200 ming rubl. Mana bu ko'rinishi, qo'ni tomiri, ya'ni tomirini o'rab qo'ygan. Torf qilib ekib, torflar bilan shunaqa turpog'ini nomi shunaqa. Mana bu gavdasi savlat mana. Mana qizil bo'lib pishar ekan mana bu. Mana qizil. Ko'rdinglarmi? Mevasi. Qizil bo'lib pishar ekan mana shu. Bu 2 million 200 ming rubl. Mana buchi. Bunisi ham 2 million 200 ming ekan mana. Mana bunisi ham 2 million 200 ming so'm. Bu ham shunaqa mana qizil. Qizil qora bo'lib pishyapti mana. Qora gilos o'xshab qizil qora bo'lib pishadi ekan. Bu archa bu mana. Archa. Archasi. Mana Tsuga Kisande 154 800 rubl ekan. 154 800 rubl ekan. Bu archasi mana. Bu archa. 200 so'm. Buchi. Bu 421 900 ekan. Tsuga Kanadskaya. 421 900 so'm ekan. Kichigi 154 800. Shular mana shunaqa mana. Bu ham mana 421 900 so'm. Bu nima ekan? Bu dub черешчатый. Dub черешчатый. Чатый. 72 600 rubl ekan. Dub. Bular 2600. Bunisi 84 200 so'm. Dub. Bunisi 72 600 so'm ekan. 84 200 so'm. 84 200 so'm. Dub. Mana bu dub черешчатый. Fastigata. 72 600 rubl. Endi mana ular bor ekan mana. Bular Klen Serebristi. 21 600 rubl ekan. Klen Serebristi. 600. 600. Mana. Klen Serebristi 210 600. Bu ham Klen. 178 600 so'm. Bu kattasi nechi pul ekan? 178 600 so'm. Tol nechi pul ekan? Mana tol. Tol. Mana. Ива белая. 42 300 rubl ekan. 42 300 rubl ekan. Yoqdan manzarasi. Mana mayda archalarimiz bor ekan. Archalar nechi pul ekan? Bahosi yo'q ekan. Mana bu nima ekan? Bu ham irga ekan, 210 ming, 250 ming 100 rubl ekan. Bu tollar nechi pul ekan? Narxlari bormikan? Tol. Mana tol mana 78 800 rubl ekan. 78 700 rubl ekan. Xo'sh. Mana bu tol. Sariq tol nechi pul ekan? Yozmabdi-yu. Ива 64 600 so'm ekan. Ива. Mana bu tollar nechi pul ekan? Bunaqa tollar ham mana pul beradi. Ива белая. 45 700 so'm ekan. Ива белая. 45 700 rubl. Mana tollar har xil. 45 ming, 70 ming, 80 ming. Sal kattaroqlari nechi pul ekan? Bilamiz. Ива белая 34 300 so'm ekan bu ham. Ozonroq ekan. Bu 45 700 so'm ekan. Mana bu nima ekan? Рябина. Рябина обыкновенная. 26 700 so'm ekan. Рябина обыкновенная 26 700 so'm ekan, bir xil ekan. Mana bu nima ekan? Qanaqa tol ekan? Bu tol. Ива ломкая. 47 ming. Ива ломкая. 47 800 rubl ekan. 47 ming, 48 ming. 47 ming, 48 ming ekan. Archalar nechi pul ekan? Eng zo'r archa bor ekan. Pulini yozmabdi-da. Narxi yo'qmikan? Narxi yo'q ekan bu yerda mana. Archalarda narxi yo'q ekan. 42 300 so'm ekan buni tol. Oq tol. Ekan. Mayda archa bor ekan. Nechi pul ekan? Лиственница европейская. 44 100 rubl ekan. Mana shu archa mana 44 100 rubl ekan. Shunaqa tollar, mana shunaqa narx. De. Ketdik bu yoqqa. Archa ekan mana. Shunaqa gaplar. Eng zo'r archalar mana shular ekan.